Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Mashinani sotyapsan? Siz qayerdan eshitdingiz? Ana kelinonga aytdi. Ovsinidan eshitdi. Sen tirikchiliging shu, nima sotyapsan? Ha, bittasidan qarzim bor edi. Srochni qaytarishim kerak bo'lib qoldi-da. Shuni to'lab qolganiga Sparkmi, Matizmi olib turaman-da. Shoshib xato qilib qo'ymagin, bir ilojini topamiz. Qo'yavering aka. Sana o'zingizga gap turadimi? Hammasini aytib qo'ydingmi? Yo'q, faqat mashinani sotishingiz aytdim bo'ldi. Ovora bo'lma, bab, sotaman mashinani. Bo'yasanga olib qo'ydigan pulimni olib ber. U uyda arendasini puli-ku. Bera olmasa ko'chada qolib ketmaylik keyin. Ko'ryapsan, ukam problemaga kirib qolibdi. Yordam bermasdan bo'lmaydi. Shu jigaringiz deb ko'p narsani kechib yormayapsizmi? Qarzga botib uylantirdingiz. Tayyor uyni tashlab kvartira yuribmiz. Yaxshilikni bilsa ham mayli edi. Biladimi, bilmaydimi, meni jigarim u. Bo'pti, oling. Aka 6000 bo'lsa olib qoling, normalniy narx aytdim. Yo'q aka, o'zimga 10 mingga tushgan, voy. Pul kerakligi uchun sotyapman deyman, bo'lmasa sotmasdim. Yana bir o'ylab ko'ring. Bunaqa narx hech kim aytmaydi sizga. Men zo'r variant aytdim. Pul kerakligini bilib turib yerga urishadi borib. Kimdan so'rab tursammikin, ha? Mana o'rtoq so'ragan puling. Rahmat, 1-2 oyda qaytaraman. Ukangni muammolardan boshing chiqmas ekan-da, o'rtoq. Mayli, o'rtoq gaplashamiz. Assalomu alaykum, kelinglar. Alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi kelyapsizlarmi? Ha, yaxshi. Qani? O'zingizning ishlaringiz yaxshimi aka? Charchamayapsizmi? Yaxshi. Shuni senga olib keldim. Qarzingni to'lab, mashinani sotmagin. Ha, yo'q, kerak emas. Mashinani sotib oldim. Jinnimisan sen? Nimaga sotasan? Men senga sotmagin degandim. Buni pulni ham ishlatib o'rgandirsan o'sha. Yo'q, ishlatib olmadim. Sotib sizga uy oldim aka. Ana qo'y tushunmadim. O'zimizning katta qo'yliq bozorini, yangi qo'yliq turar joy majmuasini qurgan Vatan qurilish kompaniyasi yangi loyihasini taqdimotini o'tkazayotgan ekan. 14-avgust kuni yangi qo'yliq 2, Ostona, O'rmon saroy loyihalariga chilla aksiyasini o'tkazishyapti ekan. 70% tayyor ta'mirlangan uylarni oyiga 4 million so'mdan to'lab olsa bo'lar ekan. Boshlang'ich to'lovi ham unaqa qimmat emas. 29 million so'mdan boshlanar ekan. 13 yillik ishonchli qurilish kompaniya bo'lgani uchun ulgurib qolay dedim aka. Nimaga unda qarzim bor deb aldingsan? Sizdan qarzim ko'pman aka. Otamizdan kelgan yo'linglarni bildirmadingiz. Qancha erkaliklarimga chidadingiz. Rahmat. Men seni problemam bor desam, sen men uchun harakat qiladigan ekansan. Shuning uchun ham jigarimizda. Boringga shukr.